İkinci savolingiz bo'yicha, demak, ochiqlik prezumpsiyasi haqida gapiramiz. Haqiqatdan ham ochiqlik prezumpsiyasi amalga oshishi uchun birinchi o'rinda davlat sirlari to'g'risidagi qonun bo'lishi kerak. O'sha qonunda qaysi ma'lumotlar davlat siri ekanligi aniq ko'rsatib o'tiladi va bu qonunda yo'q narsa barchasi ochiq bo'lishi kerak degan ma'no. Sentyabr oyi haqiqatdan ham o'sha mas'ul idoralar bor, agentlik ham shu jumladan mas'ul hisoblanadi. Qonun loyihasi ishlab chiqilgan va albatta jamoatchilik muhokamasiga yaqin kunlarda qo'yiladi. Sentyabr oyida ishlab chiqilgan. Uchinchi masala korrupsion jinoyatlarni sodir etgan shaxslarning ochiq elektron reyestrini yuritish bo'yicha. Bu bo'yicha bu har fuqarolarning ham turli huquqlariga ta'sir qilishini inobatga olgan holda buni qonun sifatida qabul qilish taklifi bildirildi va bugungi kunda korrupsion jinoyatlarni sodir etganlarning shaxslarning reyestri to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqdik. Biz buni shu keyingi hafta nasib qilsa jamoatchilik muhokamasiga qo'yamiz. Mana shu qonun asosida demak bu reyestr yuritiladi va men sizga ishontirib aytamanki, bu farmonda ham ketgan 1-yanvardan boshlab e'lon qilinishi ketgan. Biz 1-yanvargacha ham huquqiy mexanizmini ham o'sha tizimni yaratishda ishlayapmiz. Ya'ni o'sha ochiq elektron reyestrda nimalar ko'rsatilishi, nimalar fuqarolar uchun ochiq bo'lishi va albatta uning ismi sharti qaysi jinoyatlar uchun qaysi jinoyatlarni sodir qilganligi mana shularni demak e'lon qilib boriladi. Bu hozircha bu bo'yicha bizda muammo yo'q, hammasi rejadagidek ishlab ketyapti. Rahmat. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun KUN.UZ ning Telegram kanalini kuzatib boring.